Videoni boshlashdan oldin like bosishingizni so'rab qolamiz. Agar kanalda mehmon bo'lsangiz, albatta kanalga obuna bo'ling. Salom muxlislar. Ushbu videoda so'zma-so'z tarjima qilinganda mamlakatlarning nomlari nimani anglatishini bilib olasiz. Ushbu mamlakatlar haqida biz ko'p eshitganmiz. Ba'zilarda bo'lganmiz ham. Chunki ular sayyohlar orasida juda mashhurdirlar. Biroq hech kim bu mamlakatlarning nomi nima uchun shunday ekanligi, ma'nosi haqida qiziqib ko'rmagan bo'lsa kerak. Bugungi videoyimizda shu haqda so'z boradi. Birinchi Argentina. Qachonlardir ispanlar Rio de la Plata daryosini kashf qilganlarida, u kumushga to'la ekanligini aniqlaganlar. Shunday qilib Argentina nomi paydo bo'lgan. Lotincha Argentumus so'zidan kelib chiqqan, ya'ni kumush. Ikkinchi Niderlandiya. Niderlandiya so'zi past yerlar deb tarjima qilinadi. Bunday nom olishiga sabab mamlakatning katta qismi dengiz sathidan pastda joylashganligidir. Gollandiya ushbu davlatning ikkinchi tarqalgan nomidir. Biroq bu noto'g'ri. Qadimda Niderlandiyaning faqatgina ikki viloyatigina Gollandiya deb atalar edi. Biroq bu viloyatlar mamlakatning eng rivojlangan hududlari bo'lib, chet ellarda ham mashhur edi. Shundan kelib chiqib, butun mamlakat Gollandiya deb atala boshlangan. 3. Vengriya. Bu mamlakatning nomi vengerlardan ham avval ishlatilgan bolgar turk so'zi bo'lmish, onogur so'zidan kelib chiqqan bo'lib, 10 ta qabila yoki 10 ta o'q ma'nosini anglatadi. Bu yerda gap Karpat basseyni hududida qo'nim topgan 7 ta venger va 3 ta xazar qabilalari haqida ketmoqda. Mamlakat nomi aynan shu yerdan kelib chiqqan. 4. Braziliya. Bir vaqtlar Braziliyadan Yevropaga qizil rangli qimmatbaho daraxtlar yetkazilib berilar edi. Daraxtning rangi qizigan ko'mirni eslatar edi. Portugaliya tilida ko'mir so'zi braza deb tarjima qilinadi. Mamlakat nomi ham shundan kelib chiqqan. 5. Ispaniya. Avvallari ispan sohillarida katta miqdorda quyonlar yashar edi. Iberiya yarim oroliga tushgan finlar quyonlarni damanlar, sut emizuvchi hayvonlar deb o'ylaganlar va mamlakatga I Shapan Im, damanlar sohili deb nom berganlar. Keyinchalik bu nomdan lotin tilidagi Hispaniya va zamonaviy Ispaniya nomi kelib chiqqan. 6. Costa Rica. Bu mamlakat nomining kelib chiqishining bir necha versiyalari bor. Ulardan eng keng tarqalgani Kolumb bilan bog'liqdir. Kolumb sohil bo'yi hindilari ko'plab tilla taqinchoqlar bilan yurishlarini ko'rib, bu o'lkani boy sohil deb atay boshladi. Costa Rica aynan shunday tarjima qilinadi. 7. Lyuksemburg. Avvallari Lyuksemburg kichik bir qal'a edi. Nemis tilida Lyuksemburg aynan shunday ma'noni beradi. Keyinchalik bu kichik qal'a birlashgan abbatlik va mavzelarning markaziga aylanib, butun mamlakatga o'z nomini bergan. 8. Kamerun. Portugaliyalik dengiz suzuvchilari Markaziy Osiyoga borganlarida daryolardagi mayda krevetkalarni ko'rib, ularni Pio dos Cameros deb atadilar, ya'ni krevetkalar daryosi. 9. Liechtenstein. Avstriyalik knyaz Hans Adam Liechtenstein tomonidan zabt etilgan yerlardan butun bir davlat barpo bo'lib, uning nomi bilan atala boshlangan. 10. Vatikan. Rimning kichkinagina davlati Vatikan tepaligida joylashganligi uchun shu nom bilan atala boshlangan. Tepalik nomi esa bashorat so'zidan kelib chiqqan, chunki u tepalikda kohin va avliyolar to'planishar edi. 11. Moldova. Ushbu mamlakatga nom berilishining bir nechta versiyalari bor. Shulardan birida aytilishicha, Moldaviya daryosi ham, Moldaviya knyazligi ham birinchi noibining ov vaqtida halok bo'lgan kuchugi Moldaning laqabidan kelib chiqqan. Yana boshqa versiyada aytilishicha, qadimgi german tilidagi mulde so'zidan kelib chiqqan bo'lib, jarlik degan ma'noni bildiradi. 12. Ruminiya. Bu yerlar bir paytlar Rim saltanatining hukmronligi ostida bo'lgan. Shuning uchun qo'shnilar ularni Rim yerlari deb ataganlar. Mamlakat nomi ham shundan kelib chiqqan. 13. Namibiya. Bu mamlakat o'z nomini Namib sahrosidan olgan.
Ma'nosi esa hech vaqosi yo'q degani. 14-chi Islandiya. Islandiya muzliklar yeri deb tarjima qilinadi. Bu nomni 9-chi asrda bu yerga kelgan normanlar qo'ygan. Lekin Islandiya yashil yer deb ataluvchi Grenlandiyadan ko'ra iliqroqdir. 15-chi Venesuela. Bu nomni mamlakatga Amerigo Vespucci bergan. Bu o'lka unga Venetsiyani eslatgan va uni Venezuela, ya'ni kichik Venetsiya deb atagan.